kurare nima shunday bir manzarani ko'z oldingizga keltiring jazirama tush vaqti yaylovda kiyiklar podasi o'tlab yuribdi bir qarashda ularga hech narsa xavf tug'dirmayotganga o'xshaydi ammo to'satdan kiyiklardan biri gurs etib yerga qulaydi talvasa ichida bir ikki marta pitirlab jon beradi poda esa qo'rquvdan tirqirab ketadi chakalakdan allaqanday uzun naylarini qovnoq silkitgan holda bir guruh hindular yugurib chiqadi ulardan biri yerda yotgan kiyikning tanasidan kichik nayzani sug'urib oladi nahotki shu nayza jonivorni til tortmay o'ldirgan bo'lsa axir u yoydan emas naydan otilgan edi ku shuning uchun ham u kiyikning tanasiga chuqur botmagan ma'lum bo'lishicha kiyikni til tortmay o'lish sababi nayzada emas aksincha uning uchiga surtilgan kurare zaharida ekan yevropaliklar ilk marta hindularning dahshatli kurari zahari haqida o'n sakkizinchi asrning boshlarida ingliz zodagoni ser ualter releydan eshitgan edi angliya qiroli yakov bir uni janubiy amerikaning shimoli sharqidagi mamlakat gvianaga hindularning afsonaviy ertaklaridagiday boyliklari behisob eldorado shahrini izlab topish uchun yuboradi u janubiy amerikadan quruq qo'l bilan qaytadi mabodo rele o'z sayohati to'g'risidagi axborotida hindular ishlatadigan tez ta'sir qiluvchi kurare zaharini eslatmaganida odamlarning yodidan chiqib ketgan bo'lar edi u hindular kurare surtilgan nayzani o'z naylarining bir uchidan tiqib ikkinchi uchidan qarata kuch bilan puflaganini nayza esa 100 metr naridagi nishonni bexato urganini ko'radi ammo u kurare nimadan olinishini aniqlashga muvaffaq bo'la olmaydi bu yevropalik olimlar uchun bir asr davomida sirligicha qolib ketadi faqat nemis botanigi robert shomburg bir ming sakkiz yuz o'ttizinchi yil gvianaga sayohati chog'ida bu sirdan voqif bo'ldi yo'lboshlovchi hindu unga kurare olinadigan o'simlikni ko'rsatdi shomburg bu fanga ma'lum bo'lgan strinxos o'simligi hindular uni urare deb ataydi leana ekanini ko'rdi strixnosning boshqa bir turidan yana bir dahshatli zahar strixning olinadi robert shomburg kurarening tayyorlanishini ko'ra olmadi oradan 10 yil o'tgach uning ukasi bu jarayon bilan tanishgan ilk yevropalik bo'ldi u yevropa faniga bu jarayonni tafsiflab qoldirdi suv qaynayotgan qozonga urare po'stlog'i solinadi kuzatuvchining fikricha unga har yarim soatda sehr kuchiga ega bo'lgan allaqanday moddalar qo'shib turiladi qozondagi suv bir oz quyuqlashgach suzib olinadi va unchalik chuqur bo'lmagan tuvakka quyiladi so'ngra suv bog'lanib ketishi uchun kungayga qo'yiladi keyinchalik qaynatmaga shinniday cho'zilishi uchun murame daraxti ildizining sharbati qo'shiladi kurareni tayyorlash uchun bir kecha kunduzga yaqin vaqt ketadi